vaqt mashinasini mavjudligiga shubha qilamiz. Ammo shunday suratlar bo'ladiki, unga ishonishni ham, ishonmaslikni ham bilmaymiz. Siz ko'rayotgan surat 1941-yilda Kanadada South Fork Bridge ko'prigining ochilish marosimida olingan. Diqqat bilan e'tibor bering. Bu inson kelajakdan kelganligini qanday inkor qilasiz? Uning qo'lidagi fotoapparat voqeadan 32 yil o'tib, ya'ni 1973-yilda ishlab chiqarilgan. Bu fotoapparat uning qo'liga qanday tushib qolgan? Yana bir fakt. Uning egnidagi sport kiyimi. Bunday turdagi sport kiyimlar 1970-yillarda urf bo'la boshlagan. Eng asosiysi, kiyimlarga harf tushiradigan moslama 1967-yilda ixtiro qilingan. Ko'zoynakni esa aytmasa ham bo'ladi. Bunisiga nima deysiz? Bahs munozaralarga sabab bo'lgan rasmlardan yana biri 11 sentyabr voqealarida olingan. Ko'rayotganingiz Edna Clinton ismli ayol bo'lib, u minoraga samolyot urilgandan keyin qanday qilib borib qolgan? Hozirgi vaqtda Edna Clinton hayot bo'lib, undan qanday qilib tirik qolgansiz deb so'rashganda, u mo'jiza tufayli deb javob bergan. Vaholanki Edna xonim mazkur joydan 18 qavat pastda ishlagan. Uning qanday qilib bu yerga kelib qolganligi esa hanuzgacha mavhumligicha qolmoqda.